Ota uchun eng og'ir narsa shu narsani anglash. Bir kun kelib mani erka qizimni, avaylab, qo'limda erkalab katta qilib o'tgan qizimni kimgadir berib yuboramanda, tushunyapsizmi? И keyin u odam keladida ishdan, и erka qizim носки sini yechadimi? A nomard, manga ayt, o'zim yechaman. Erka qizimni ovqatiga baho beradimi? Bugun tuzi kam bo'pti. A mana ko'z yoshlarimdan xo'sh bo'lmasa. Erka qizimni, erka qizimga xiyonat qiladimi? Boshqa odamni erka qizi bilan.